Assalomu alaykum. Ta'mirlash ishlari tufayli Chilonzor va Uchtepa tumanlarining ayrim joylarida tabiiy gaz ta'minoti vaqtincha to'xtatiladi. 2022 yil 7-aprel kuni soat 10dan 5gacha Chilonzor tumani Katta Xirmontepa mahallasida 2320 xonadonlarda Uchtepa tumani 23-24-25-26 mavzilardagi jami 24 ming xonadonlarda hamda ushbu manzildagi 144 ta ulgurji iste'molchilarda tabiiy gaz ta'minoti to'xtatiladi. Ta'mirlash ishlari tugatilgandan so'ng tabiiy gaz ta'minoti qayta tiklanadi. Ramazon oyiga eng kattasi ketgani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'rlarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar, odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bor. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlash. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng kattasi kitga Ramazon oyida hozir oling.